Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Shahriyor Vlogs YouTube kanalida tabriklar qismi davom etadi. Demak, bizning bugungi manzilimiz Rometan tumanidir. Yonimdagi bolani tanigan bo'lsalaringiz kerak, ya'niki bu YouTube'ning qiroli desak ham adashmagan bo'lamiz. Muhish Vlogs YouTube kanalining asoschisi hisoblangan Muhriddinjonning bobojonlarini, buvijonlarini tabriklash maqsadida biz tashrif buyurdik. Albatta, ularni hozir xonadonlariga kutilmaganda tashrif buyurib, buvijonlarini ushbu mehribon buvimga deb yozilgan ushbu guldastalar bilan buvijonlarni tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Hozir ayni daqiqalarda jonli ijrodagi taronalar aynan bularning buvijonlariga. Ya'ni buvijonimiz O'rinoyxon onajonimiz uchun albatta farzandlar nomidan hozir onalarga atalgan chiroyli jonli ijrodagi tarona yangraydi. Marhamat. Aziz ham yurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlar bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube platformasidagi Shahriyor Vlogs kanalining ijodiy jamoasi sizga yaqindan ko'maklashadi. Tug'ilgan kun, yubiley va shu singari turli xildagi marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli she'riy va musiqiy ssenariylashtirilgan tabriklarni taqdim etib, anvoyi gullar va esdalik sovg'alaringizni yetkazib, xursand qilamiz. Hoziroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'lgani. Unutmang, yaqinlaringiz dilini shod etib xursand qilish eng yuksak e'tibordir. Shahriyor Vlogs YouTube kanali hamisha siz bilan birga. Hammaga assalomu alaykum. Hammaga bugun xonadonlarimizda shunday faizli va farishtali kun, ya'niki onajonimizni tug'ilgan kunlari ekan. Albatta, O'rinoyxon onajon, bugungi tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Doimo sog' salomat bo'lgan holatda mana nabiralar, farzandlar, jiyanlar, barcha yaqinlaringiz baxtiga omon bo'lishingizni yaratgandan ezgu niyatlaringizga so'rab qolamiz. Ismat otamiz ham bugun albatta mana farzandlar polidan albatta chiroyli choponlarni, sarpolarni qabul qilib oldilar. Sizga ham muborak bo'lsin. Doimo mana shunday kunda barcha faizli xonadoningizda mana shunday
Kulgu tabassum ovozlar yangrab turishini yaratgandan so'rab qolamiz va albatta har doim farzandlar duo qilib yurishdan hech qachon charchamaylar. Aziz onajon, bugungi kundan taassurotlaringiz qanaqa? Marhamat, hozir bizni butun dunyo kuzatib turibdi. Farzandlaringizning ushbu sizga atalgan sovg'alarini va albatta barcha mana shu yerda o'tirgan nabiralar, jiyanlar tomonidan sizga atalgan chiroyli guldastalarni, Qur'on Karim to'plamlari bor bu yerda, hammasini butun dunyo ko'rib turibdi. Farzandlaringizga tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab turishingiz mumkin. Marhamat. Farzandlarimga avvalambor rahmat. Men buni kutmagan edim. Kutilmagan joydan bular bu ishni qildi. Xayr rahmat. Ishlariga Xudo omad bersin. Bizani yoshimizga kirib, bizani yoshimizdan ham o'tib ketib yashash bularga nasib qilsin. Ilohim Xudoyo, Xudovando. Mamlakat qizim Qo'shapara ayolban bu. Farzandlaringning huzurini ko'r. Ilohim Xudoyo, Xudovando. Yaxshi-yaxshi joylardan senga Xudo kelinlar ato qilsin. Sog bo, Oygul qizim salam. Sog bo, farzandlaring uzrini ko'r. Uyg'on, uchqon, o'tkir. Hammalari sog bilinglar, kelinlarim sizlarga rahmat. Shuncha tashvish qilib, dasturxonlar yoyib, oshlab pishirib, shu kunni kutib olib sizlar, sizlardan minnatdorman. Bo, to'kim bo'chim ko'kka yetguncha. Uchovlaringizdan sog' bo'linglar boshimning ustiga. Qizlarim sog' bo'linglar boshimning ustiga. Rahmat. Dadang sog' bo'lsinlar. Avvalo dadangga rahmat. Shukrlarga bizani yetkazib olib kelganlarga. Dadang sog' bo'lsinlar. Bizani boshimizga ikkovlar sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Sog'ligingiz doim bo'lsin. Salomat bo'lsin. Shukrlarni shu ishlarni tashkil qilsam, senga rahmat bo'lsin. Kelgusi yil Xudo taqdir qilsa, avgust oyiga bizan oltin to'yimiz bo'ladi. Xudo o'shanga sizlarni hammalaringizni Xudo taqdir qilsin, yetib kelish va o'sha kunlarga yetishish nasib qilsin ilohim. Ilohim aytganingizga rahmat kattakon. Ilohim mana shu yerda o'tirgan barcha farzandlaringizni ham sizni yoshingizga yetqarsin deya niyat qilib qolamiz. Sizga esa uzoq umr, sihat, salomatlik mana otaxonimiz bilan birgalikda farzandlarni har doim namozlarda va albatta dasturxon ustida duo qilib tursangiz, farzandlaringizni ham ishlari rivojlanishiga biz albatta ishonamiz. Otajon, sizda qanaqa niyatlar bor? Marhamat, yo'llab o'tishingiz mumkin. Menga niyat shuki, nabiralar, kelinlar, o'g'illar hammalari sog' bo'lsin. Yaxshi joylardan ato etsin. Kampirga Xudo uzoq umr bersin, kuch-quvvat bersin. Mana bu yil imoratni boshladik, buni tugatib, ichiga kirib to'yla qilish nasib etsin ilohim. Hammalari sog' bo'linglar, rahmat sizlarga. Shu tashrif qilib sizlar. Xudoslarga kuch-quvvat bersin. Aytganingizga sog'. Bugun mana birinchi abiramni Chilagurizon kuni. Tabriklaymiz. Qo'shaloq bayram, qo'shaloq bayram. Birinchi abiram, Xudoga shukr. Abdug'anijon, bugun kirib keldi bayram uyimizga, Xudoga behisob shukr. Ilohim yuzga kirsin, bizani yoshimizga yetsin. Onasi, otasi Qo'shapara ayolban bo'lsin. Yana bu yil shu vaqtgacha bitta farzand ko'rish nasib qilsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Otasiga, onasiga, bobojon buvijonlariga, katta bobojon buvijonlariga ham albatta ular har doim xizmat qiladigan farzand bo'lib voyaga yetishlarini niyat qilib so'rab qolamiz. Bugun qo'shaloq bayram ekan, albatta qo'shaloq bayram munosabati bilan kelinglarki, hozir mana shu yerda o'tirgan barcha farzandlar, opalar, singillar, hurmatli onajonimizni, otajonimizni, yaqin insonlari barcha-barchalaringizdan iltimos qilamizki, hozir mana shu yerda onajonimizni bitta qarsaklar bilan tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz otajonimizni ham. Marhamat. Ushbu shirinlik tortlar hamisha albatta hayotlaringiz shirin tarzda bo'lishi uchun albatta sizlarga taqdim etilmoqda. Doimo sog' salomat bo'linglar. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni ular uchun. Jannatlardan o'zga tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomin solib boray. Otamning ham, onamning ham duosin olay. Yulduz oysiz falak emas.
Ota onamsız kirsam cennet gerek emas. Ushbu so'zlar farzandlaringiz nomidan aytilgan so'zlar hisoblanadi. Ilohim, har doim mana shunday farzandlaringiz boshingizda omon bo'lgan holatda sizni va otajonimizni e'zozda olib yurishlarini, boshlarida ko'tarib yurishlarini yaratgandan ezgu niyatlaringizni so'rab qolamiz. Ana endi eksklyuziv tabrik so'zini Muhish Vlogs kanalining asoschisi bo'lgan va rahbari bo'lgan Muhriddinning aziz onajonlariga, ya'niki Mamlakatxon onajonimizga so'z navbatini beramiz. Keling yaqinroq onajon. Mamlakatxon onajonimiz hozir ayni daqiqalarda opajonlar bilan birgalikda aziz onajonlarni tabriklaydilar. Marhamat. Yaxshi tilaklaringiz jannatga yetsin. Qilgan savoblaringizni sovg'asi bilan siz uchun jamiki ezgu tilak. Xolajonim, tug'ilgan kunlaringiz bo'lsin muborak. Boshimizga doim sog' bo'linglar. Alloh qalashingizdagi tabassumni, chehrangizdagi nurni hech qachon aritmasin. Doim bo'lsin. Marhamat, opajon. Terak shoxi shibirlaydi shamolda. Ota-ona insonga bir ehsonda. Qolmay desang bir umrlik armonda. Izzatin qil ular bir on mehmonda. Degan ekan shoir. Bu haqiqat. Ota-onamiz bizlar uchun mehmonlar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin, hamisha sog'-salomat bo'lsin. Bo'lsinlar mana shunaqa ajoyib, yaxshi, mehribon, iymonli, insofli, solih, solixa insonlarni farzandlari qilib yaratgani uchun Allohimga shukronalar aytaman. Shunaqa ota-onaning farzandlari bo'lganim, bu mani faxrim, bu mani baxtim, bu mani hayotimdagi imkonim. Hamisha sog'omon bo'lsinlar aka-ukalarim, ana shu farzandlarim, singlim, qudam, barchalari sog'omon bo'lsinlar. Onajonim bilan dadajonim, shunaqa yaxshi kunlarni, shularni sog'liklari, baxtliklari kunlarini ko'rib yurishlari ilohim otajonim, onajonimga nasib qilsin. Burun. Rahmat. Rahmat onajon. Hozir farzandlaringizga qarab, ularning ko'zlaridan ota-ona duosini olib yurganliklari juda ham ma'lum bo'lib turibdi. Ilohim har bitta farzandga ham ota-onaning duosini olib yurish baxti nasib ro'za aylasin deya niyat qilib qolamiz. Doimo albatta mana shunday xonadoningizdan shodliklar ovozi, kulgu tabassumlar ovozi yangrab tursin deya niyat qilamiz. Ana endi opajonimiz aytganlaridek, qudajonlariga so'z navbatini berib qolamiz. Avvalambor juda ham xursandman. Mana shunday baxtli kunda, mana shunday daqiqalarda guvoh bo'lib turganimdan behad baxtiyorman. Qudobijon, ilohim boshimizda doim sog' bo'ling. Biz siz bilan faxrlanamiz. Mana shunday insonlarga bizni ro'para qilgani uchun avvalambor Allohimga ming shukronalar aytaman. Siz tarbiyalagan qiz bizning uyimizda baxt topib, siz bergan tarbiya bilan haqiqiy oila bekasi bo'lib bizning hurmatimizni qozonyapti. Avvalambor buning uchun sizga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Mana shunaqa shukrona kunlar doim ko'p bo'lsin. Sizning oilangizga tinchlik, xotirjamlik, saodat tilayman. Sizga tilaklarimiz bir jahon bo'lsin. Boshingiz yulduzli osmon bo'lsin. Bir asr yashangu yana nimchorak tavallud kuningiz bo'lsin muborak. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat kattakon. Mana shu farzandlarni, nabiralarni baxtu kamolni ko'rib yuringlar sizlar ham. Ana endi aziz onajon, hozir mana farzandlaringiz va nabiralaringizning iltimoslariga binoan sizlar uchun sho'x tarona yangraydi. Jonli ijroda bo'ladi bu ham. Sizni va otajonimizni va albatta barcha yaqinlaringizni chiroyli raqsga chorlaymiz. Bo'ladimi onajon? Bering. Marhamat, bitta qarsaklar bilan onajonimizni raqsga chorlaymiz. Shukr Allah,
Bahsga tushganlarga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va ana endi so'z navbatini Muhriddin joyga beramiz. Marhamat. Avvalan bu sizlarga kattakon rahmat ana do'stim Shahriyorga, Shavzaka sizga, Xofiz akamizga kattakon rahmat shu hurmat qilib kelganlaringiz uchun. Ko'pchilik yana xudoga shukr to'g'onlarim, xolajonim, onajonim hammamizga xudo shunday bir nima bergan, yaxshi baxt bergan. Avvalan bu shunaqa farzandlarni nabiralarga bo'lib oilalarda tug'ilganim, xolam aytganlarda bizani baxtimiz bo'lgan. Bizani hozirgacha erishgan yutuqlarimiz va kelajakda erishadigan yutuqlarimizning hammasini o'rtasida shu bobojonim, bibijonimni duolari bo'lib turgan. Shularni duolari bilan shu kungacha keldik. Bundan buyog'i ham o'rtamizda shunday bo'lib tursin layloyim. Shu nasib bo'lsa, bugun bibijonimni 18 ga kirganlar 55 yil bo'lganiga keldingizlar. Xudo xohlasa 75 yil bo'ganiga ham keling layloyim. Men 18 yoshga kiribdilam deb o'ylayman. 18 ga kirganlar 55 yil. 55. Rahmat sizlarga. Rahmat. Ta qarsaylarni chalib qo'yamiz. Ana endi albatta jajjigina mana shu yerda saf tortib turgan barcha jajjigina qizaloqlarga so'z navbatini beramiz. Kelinglar yaqinroq. Marhamat. Ha, ayting. Я люблю тебя, бабушка, и дарю цветы. Tabriklab qo'ying, buvijon. Tabriklab. Я люблю тебя, бабушка, и дарю цветы. Rahmat kattakon, rahmat. Rahmat kattakon. Ana endi akamizga so'z navbatini beramiz. Ana endigi so'z navbati sizga yetib keldi, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum shu yerda gana bo'lgan hamma shu ellik xeyslarimizga, bobojonim, buvijonimga asosan Muxshvologga rahmat birinchi, shuning uchun tashkil qilganiga, shu tashkil qildi birinchi. Keyin Shahriyorjonga, mana shu yigitga, buvijonim bugun mana 70ga kirganlarini bugun munosabat bilan birga yig'ildik ana. Hammalarga katta rahmat. Buvijon asosan sizga rahmat, bobojonimga rahmat, bobojon. Sizlarga rahmat tabiqlar. Bizani ana shunday sizlarning mehnatlaringiz bilan asosan mana bizani onajonlarimiz, tog'ajonlarimiz ana shunday yoshga keldilar. Sizlarning mehnatlaringiz bilan. Sizlarning mehnatlaringizni duolaringiz orqasidan biz ham ana Xudoga shukr ulg'ayish o'shiga biz ulg'aydik ana. Ilohim, bundan keyin bizani eng baxtli kunlarimizga ham bobojonim, buvijonim tog'larim bilan, xolalarim bilan hamma biz yon atrofimizda asosan boshimizga bo'linglar. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Rahmat. Bizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Onajon, otajon, bugungi tug'ilgan kunni, shodiyona kunni yaxshi o'tkazinglar. Doimo mana shunday farzandlar e'zozda bo'lishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Har doim yuzingizdan kulgu tabassum arimasligini niyat qilib qolamiz. Farzandlar ota-ona duosiga muhtoj bo'ladi. Shuning uchun kelinki aziz otajon, hozir mana shu yerda sizni atrofingizni to'ldirib turgan barcha farzandlar, u nabiralar, jiyanlarni hammalarini bitta chiroyli duoingiz bilan siylab qo'yasiz. Marhamat. Ilohi amin. Rezay Alloh darbi kulib olat, sani sa'at xotirjamlikni bersin, dunyomizni tinch qilsin. Ana shu farzandlar bizani yoshimizdan ham o'tib ketdi, o'ylayin. Ilohi ana bugun bugungi tug'ilgan kuni 100 yoshliklarim ko'rsin. Sonlarda turinglar. Shu biz yoshi ko'rgan paytiga mana bu yoniga o'tirayim. Mana shu nabiralar bilan kelinlar, o'g'illar, jiyanlar bilan birga o'tkazaylik. Hammalaringizga ana shu yoshlik yoshdan ketish nasib etsin. Alloh taolo. O'ylaymizki, siz ushbu sovg'alarni va bizning tabrigimizni qabul qildingiz. Qabul qildingizmi? Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Uylaringizga ilohim tinch, sog' bo'lib yuringlar, sog' bo'linglar doim. Shu ishdan tashkil qilibsizlar.
kim ne oynasa kaborsuzlar koşalan her zaman ne oda sizlere sağlık selamat dileyim. Sağ olun. Selamat olun. Rahmet olun. Rahmet. Allah'a emanet.